Birinchi to'yi 8000 dollarga chiqargan G'aybulla Tursunov haqida 3 ta fakt. Birinchisi, u 1994-yil 3-yanvar kuni Namangan viloyatining Chortoq tumanida tug'ilgan. Ikkinchisi, uning bitta tadbirga chiqish narxi 15 ming dollar bo'lib, unga eng katta mashhurlik olib kelgan qo'shig'i Janona qo'shig'i hisoblanadi va u YouTube platformasida 258 million martadan ortiq tomosha qilgan. Uchinchisi, yaqinda Rich Keramik asoschisi Shohruxxon Yakubov jamoasi G'aybulla Tursunovning ilk yakkaxon konsertida maxsus qo'lda yasalgan keramik lagan sovg'a qildi. Videoni yaqinlaringizga ulashing va sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Shu videoni ommaga olib chiqqan insonlarga tushuntirib qo'yardimki, hozirgi holatda chekka-chekka qishloqda bir burda nonga zor bo'lib o'tirgan o'zbegimiz, o'zimizni o'zbek xalqlarimiz. Oddiy, sodda tushuntirib o'tib ketaman. Qanaqa haqqinglar bor ommaga sizlar narx-navolarni olib chiqishinglar? Instagram sizlarga bu platforma bir biznes platformasi emas yoki sotuv platformasi emas. Sizlarning hech qanaqasiga haqqinglar yo'q ommaga narx-navoni olib chiqishinglar. Birinchidan, G'aybulla Tursunov 8000 dollar to'yga chiqadi deb gapiryapsizlar. Bir oyga hisoblasa 248 ming dollar bo'lyapti. Bu degani 248 ming dollar bir oyda ishlab topgan inson Toshkentda hududida yasha oladimi? Bu bir. Ikkinchidan, tadbirga chiqarkan bitta o'tkazilgan tadbir 15 ming dollar deyapsizlar. Bu kerak bo'lsa, mana man degan Michael Jackson kerak bo'lsa, bunaqa грандиозный summalarga 15 ming dollarga ham yurmagan kerak bo'lsa, kunlik daromadi 15 ming dollar qayerdan olyapsizlar? Shunchalik sizlar dahomisizlar deymanda, u narx-navolarni ko'p ham katta-katta baholarni berishinglarga. Men bundan qarshiman, iloji bo'lsa buni ko'rib chiqinglar. Iloji bo'lsa sudga olib chiqib, ommaga ko'rsatishinglarni talab qilardim. Kattakon rahmat.